Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bu safardagi videomiz Matizchi akalarimiz uchun rulovoy Nexia'ning rulovoy piliniga, Nexia 1.2 ning rulovoy pilinigini olib yarmini qirqib Matiz avtomobilimizni qo'yishni ko'rsatib beramiz. Mana bu Nexia 1.2 ning rulovoy kolonka pilinigi. Ko'rib turgan eski pilinigini oldik. Mana pastdagi shlankasini, apparatga shlanka joyiga uladik. Sapurnikini biriga bir tushadi joyiga. Mana bunisi qo'yilgan holati. Qadrli obunachilar, bu shlankani olib tashladik, qo'yaverdilar Shopir akamiz. Oxiri rasxod ko'paygandan keyin, uzoqqa bormagandan keyin atigi 40-50 ming so'mga olib, yarmini qirqib Matiz avtomobiliga qo'yildi. Yana yarmini yana bitta haydovchi akamizga yetadi. Qadrli obunachilar, albatta like bosishni unutmanglar.